hozirgi kunda talabalarda qanday muammolar bor deb o'ylaysiz? Talabalarning muammosi yo'q, ammo muammolari har. Shu dekanni oldiga chiqdik, boshda bermoqchi edi, keyin yana yo'q joy yetmayapti dedi-da, boshqa qizlarni yana orada tiqib ham yubordi-da. Lekin biz ham uzoq viloyatdan kelganmiz, shu Toshkent viloyatidan kelganlarga ham alohida beryapti-da yotoqxona. Yotoqxona qamrovi juda kam aslida. Keyin kvartiralar qimmat. Asosan arzonlashtirilsa. Hozirgi kunda muammo yo'q, yaxshi. Bizda internet muammosi faqat megabaytning kamligi, Wi-Fi'lar to'liq o'rnatilmagan yotoqxonada. Bundan tashqari yana ba'zi bir manbalar kiritilmagan, masalan, Asher Navoiydagi kutubxonani polniy programmasi agar bizning kompyuterimizga joylashsa, elektron esa albatta joylashsa, menimcha talabalar unumli foydalangan bo'lardi. Endi bormi o'tirishmas u yerga. Bu joyga masalan yarim pul to'lanishi deyshadi. Ko'pchilik o'sha ololmayapti deyshadi. Qiynalyapmiz, yugur-yugur ko'p deyshadi. Moskvaga institutga o'qiyman men, Politexda. Kontrakt to'ladik. Kontrakt arzonlashtirish bo'yicha vaksina qog'oz topshirdim. Joyim hali chiqqan yo'qda. 2 oydan beri kutyapman. 17,5 million kontrakt bo'lsa 100% to'lovdan 25% amalga oshirdim. Kontrakt masalasi qiynayapti bolalarda. Hammalarda. Faqat men emas. Yashash uchun uy joy birinchi o'rinda. Shunda yotoqxona yoki ijara ham. Hozir kamida 400 dollar deyapti-da. Hozirgi kunda talabalarda yotoqxona muammosi bor. Keyin ijara pullari qimmatligi. Kontrakt o'qiydiganlar qiynalib qolishadi ko'pincha, yotoqxona yetishmasligi, mana shu muammolar. Kursdoshimni ko'p aytgan, shu ijaradan qiynalaman deb. Yotoqxonada turmayman, yotoqxona endi yetishmaydi, hamma ko'rib turibdi, yetishmasin. Kvartira ham hozir kamiga bir kishiga 70 dollar, 80 dollardan kamiga yo'q. Yotoqxona muammosini hal qilishimiz kerak edi. Birinchi o'rinda talaba yo o'qishi kerak, yo ishga kelishga kechqurun ishlagan talaba kunduzi meni o'qimaydi deb o'ylayman. O'qish jarayonim emasdi, masalan, men o'zim tarix fakultetida o'qiyman, ismim Ismoil. Xo'p, tarix fakultetida talabalar ko'p, xona yo'q. Xona yo'q. 3 smenada o'qiymiz. Katta universitetda mansab turgan shaxslar talabalar o'zining uni shaxsiy hayoti va o'qish jarayoni bilan alohida shug'ullanish kerak. Nima demoqchiman? Agar shu mana o'quvchilar bo'lsa, rektor o'rinbosari, prorektor bor, rektor o'zi bor, nomzod Majidov, yoshlar bilan ishlash bo'yicha o'rinbosari bor, Kamoliddin Mirzaahmedov. Agar iloji bo'lsa, bir oyda bir marta har bir fakultetga borib, talabalar bilan mayli, xalqimasa ham oddiy davra suhbati o'tkazib tursa biz xursand bo'lamiz. Mansabdor shaxslarni hech kim tanimaydi. Hayotimiz internet tarmoqlari bilan bog'liq bo'lgani uchun shu universitetga ham Wi-Fi'ni olib kirsak juda ham yaxshi bo'lgan bo'lar edi. Muammolar yetarli darajada, endi hammasini aytib qo'ydik. Shu o'zimiz space fanlar bo'yicha iloji bo'lsa sohalarni ko'paytirsa, undan tashqari fanlarni kamaytirsa shu asosan talabalarga, formaga, davomatga qaramasdan bilimga qarasa yaxshi bo'lar. Talabalarning soniga emas, sifatiga. Bilmadim, u hammani o'ziga bog'liqda. Bizlar hammas joyda. Endi stipendiya kamdi. Ko'pchilik shu forma haqida gapiradi. Forma taq, forma taq. Hozirda tutorlar kelgan. Tutorlarning birinchi vazifasi shu formada. Forma talab qilinmasa yaxshi. Chunki hamma o'ziga qulay forma kiysa yaxshi. Endi forma shu universitet nimasi, ko'rki deyilyapti. Lekin baribir ta'lim ham kerak bo'ladi-da. Endi forma bo'lsa yaxshi-yu, masalan, chiroyli bo'lib turadi. Talabalarda muammo yo'q, talabalarda shu dekabr yangi yilda bir 20 larda javob bersa yaxshi bo'lardi. O'sha viloyatga ketishimiz osonroq bo'lardi.